Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men yana deputat PUBG. Bugun biz ana shu Buildrop saytidan yana open case qilib ko'ramiz. Hozir bundan yaxshiroq yuz olib chiqib ketishga harakat qilamiz va bizda 64 balans bor. Buni men qanday ko'tardim buni? 44 lik qaysi edi? 19 dan ochdim. Shuni berdi. Hali yana ikkita akkaunt bor. Bittasida 137, bittasida 300 balans. Ularni ham 19 dan ko'targanman. Yana zona 9 ochib ko'ramiz. O'rta hafta ochinglar, lekin o'rta hafta. Qani bismillahirrohmanirrohim ketdi. Pengesni boshladik, qo'lni qo'lga tashladik. Yo'q, bunday emas. Qo'lni qo'lga tashladik, pengesni boshladik. Mana so'z isboti bilan zona 9 yaxshi kes. Sizlar ham ochib ko'ringlar. Hozir bu videoni hozir olib sirasi qo'yapman. Keyin do'stlar, mana shu videoga like bosib qo'yinglar. Birga bo'lishimizga ozgina qoldi. Obuna ham bo'lib qo'yinglar chat. Sizlar keyin video kommentiga kesh yozib qoldiringlar. Hozir men shu videoga kommentiga kiray. O'tgan videoda kim kesh yozgan ekan? Hammaga 95 John Wick 2 dan omad, rahmat, 40 Lexus standoffdan va 199 lik kubikdan Bitcoin oldidagi asosiy Mendelmida nomi o'sha. O'sha kes u ham yaxshi beradi. Hozir bundan ham ochamiz. Birinchi bo'lib 40 lik kufdan ochib olaylik. Birinchi bo'lib 40 lik kuf ochib ko'ramiz o'rta hafta. Yaxshi berib yorsa hozir. Minus qilma bo'ldi. Minus qilma. Sizlar ham keys yozib qoldiringlar chat. Qanaqa keys ochishni bilmayapman. Yaxshiroq keys yozib qoldiringlar. Mana net 46. Asosiysi minus emas. Rahmat obunachi aytgan keys uchun. Endi yana qaysi keys edi? Endi 95 lik John Wick ochamizmi? Keys 2 dan edi. Keys 2 o'tkazamiz. O'zi qanaqa hafta edi? Hozir ko'rib olay. 95 John Wick o'rta hafta. Keys 2 dan bo'ldi. Hozir ochamiz. Necha minlik keys u? Keys 2 da qimmat emas, menimcha. Menimcha qimmat emas. Keys 2 da hammasi qimmatda hozir. Qani endi mana John Wick 16 ming ekan, pulimiz yetadi, ochamiz. Pulimiz borda ochib olaylik. Keyin oqib ketib qolishi mumkin. Qani bismillahirrohmanirrohim ketdi. Mana shu mifikdan beri bor, endi bitta mifikdan beri bor. Bergan narsasini necha bu? 4000 so'm, 4000. Nima bu? Shunaqa ham bo'ladimi? Mayli. Bizda 63 balans bor. Unga ham ochib ko'tarib ko'ramiz. Nima tepaga chiqarib yuboryapti bu? Yana zona 9 dan ochaylik. Hozir zo'r berib yorsa. Qani. Berib yor endi. Qiyin emas-ku, berib yor. Yana Star-Trek. Star-Trek emas ekan. Mayli. Sapyordan ko'taramiz hozir shuni. 7 tikaylik. Onu qaranglar, bagdi. 9.
9 yetmaydi-da. 30 tik boraylik. Mayli, oq ketsa ham yana ikkita akkaunt bor. Ularni ochamiz. Bitta bo'lsa kuyma. Yaxshi, endi buni yana 19 ochib ko'ramiz. Bunga o'rta hafta ochinglar, sizlarga ham tavsiya qilaman. Yomon berib qo'yapsizlar lekin. Qani bismillahir-rohmanir-rohim ketdi. Yaxshi, mana. Necha? 195. Yaxshi. Shunchaki mana avurib. Ko'ryapsizlar-ku. Deputat PUBG. Nimalar qilaman? Sizlar ham menga akkauntlarni berib tursanglar, video qilib addushi balans qilib berishga harakat qilaman. Qani mana shu kesini o'rta hafta ochib ko'ray. Yo'q, to'xtanglar. Obunachimiz, yana bitta obunachimiz aytganda PUBG dan o'rta hafta qaysi kes edi? Bitcoinning oltidagi kes. O'rta hafta deyapman. Bitcoin oltidagi, короче, 199 kes bizga 200 balansimiz bor, hozir yetadi. O'shani ochsak hozir shu bilan bo'ldi. Boshqa keyin bu yerni o'zimiz open case qilaveramiz. Hozir qani edi? Bitcoin mana asosiy minimal degan case ekan. Buni talik. Ana bismillahir-rohmanir-rohim ketdi. Day bitta ultimatni berib yubor jigar. Bitta ultimatni berib yubor. Necha bu? 149 yaxshi. 150 UC foyda bu, 30 UC foyda. Endi bu akkauntdan chiqaman. Bu akkauntga kiraman. Bu akkauntda ham 137 balans bor. Hozir bu akkauntdan ko'tarib ko'raman. Undagi 4% undan UC chiqarishim mumkin chat. Agar 1000 ta bo'lsa ham bitta RP berib yuboraman deganman. Shuning uchun sizlar tezroq meni kanalimni 1000 ta qilinglar. Anda yana 19 ochib ko'ramiz o'rta hafta bu akkauntda ham. Bu akkauntda ham hozir yaxshi berib yuborsa, yaxshi. Qani. Yana shu startrek beribkan, bermaydi. Chunki bu berish shansi 15%, startrek esa 1% mi 2% shunaqada. 111 balansi bor. Bunga ham ochib ko'ramiz hozir. Manta ochaylik, manta. Davay. Mantadan bittasi 500 mi 600 balanslik bitta narsa tushirib qo'yibdi-da, короче. Stikermida shunaqa narsa edi. O'rta haftada, kichik haftada bilmayman. Shuning uchun hozir kichik hafta ochaveraychi. Menimcha o'rta haftada kichik hafta bo'laveradi. Mana birinchida turgan 500 necha edi, короче, o'shani tushirib qo'yibdi-da. Balki menga ham tushib qolar deb ochuvdim. Va bizga 33 berdi. Rahmat, Buldrop, rahmat. Qani endi yana qanday keyslar bor? Ber balansdi, ey. Ashe. 62 yaxshi. Yana 19 ochamiz. Bugun 19 ancha ko'p ochdim lekin. Qani menimcha yana ochaman. Karbon yaxshi, mana 80 balans. To'xtaganda startrek ekan 632. Chiqamiz. Endi qaysi kes ochamiz? Davay brez degan kesni ochib ko'ramiz. Qani? Qani ekan, bitta berib bor endi. Shu nojlardan bitta berib borsa. Yaxshi, 92 bo'ladi.
Endi videomiz 10 minutlik bo'libdi, yaxshi bu. Hozir yana 5 minutdan keyin videoni to'xtataman. Bundan keyin ikkinchi qismi chiqishi mumkin, bilmadim. 106 balans bor. Menimcha ikkinchi qismi katta ehtimol bilan chiqadi, chunki bitta akkauntda 150 kishi, undan tashqari 300 ancha balans bor. Buni hali tugatamanmi yoki ko'tarib qo'yamanmi, buni ham bilmayman. Короче, ikkinchi qism albatta chiqadi. Sizlar esa undan oldin mana shu videomga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'ying. 1K bo'lishga ozgina qoldi. 1K bo'lishimga 130 ta qoldi, 130 ta obunachi. Necha? 20. Haddushi rahmat. Qani yana qaysi edi? Zone 9 ni yana ochib ko'ramiz. Zone 7 bermadi. Zone 7, Zone 9. Zone 7si bermay ekan. Zone 9 haddushi. Rahmat keys. Haddushi zo'r keys. Ana. Katta qoldi. Bitta nosh berib yuborsamdi hozir. Running. Yana shu. Mayli. 22 crashga tikib ko'ramizmi? Davay, crash bo'lsa crashda. Oqiz-yu. Mayli, keyingi akkauntga kirib ko'ramiz. Yo'q, boyagi 149 ochaylik deychat. 149 ochaylik. Plus 49 ochamiz. Nega balans ochaylik, u 149 dan katta-yu, bo'ldi. Buni ochay qo'yaylik, keyin ochamiz. 244 balans bor hozir. 44 ga hozir bitta zone 9 ochsak, ko'ramiz keyin bu yoqni. Birinchi zone 9 ochib olaylik. Zona 9. Mana. Buni o'rta hafta ochamiz. Ana bismillahirrohmanirrohim ketdi. Nechi bu? 30 yaxshi. Katta mis qilmadi. Davay, yangi ochib ko'ramiz. 99lik ochganim yo'q hali. Ochib ko'rganim yo'q-da, bu keyslardi hali. Qani. Yaxshidan berib yuboring endi. Ana shu hozir ko'p maqtayapti-da, hozir yaxshi keys deyapti. Mana maqtaganchalik bor ekan, 197. Yaxshi. Bizda qancha balans? 329 balans. Yaxshi. Qaysi keys ochamiz yana? Biz risk qilmay qo'yinglar. Katta keys ochib olmay. Mayli, sizlar uchun mana. Sizlar uchun. 219 ketdi. Qani bismillahirrohmanirrohim. Qani. Davay, bitta shulardan berib yubor, mana 3% suribdi, 300. Nechi bu? Voy, 75 qanday? To'xtamaysanmi? To'xtaganda ham yaxshi edi-da. Mayli. 185 balans bor. 199 ga yetmaydi. Bular yo'q bermaydi, bular bermaydi. Davay, yana zone 9 ochamiz ekan, boshqa keysam yo'q ekan o'zi. Davay, shundan 4 talik ochamiz. Oxirgi mana kattaroq risk sizlarga, risk. Qani men bu xatoni qildim, sizlar qilmanglar. Ikkita mifik. Vay, ikkalasi ham 64lik. Men bu xatoni qildim, sizlar bu xatoni qilmang, boshqa bu xatoni qilmanglar, короче. Davay, yana aylantirib yubordim. короче, nima bo'lsa ham hozir video tugaydi. Sizlar bilan men o'sha deputat PUBG bo'ldim. Hammanglarga xayr. Qani
oqqizib tashladi. Bittasini pulini ham bermadi. Sizlar bilan men o'sha deputat PUBG hammaga xayr.